oltinchi trek o'n birinchi bob ataullo isayevich baribir olti oygacha muallimlikka qo'yilmadi xotinining yonida qo'g'irchoq fabrikasida ishlab yurdi battar bo'lsin nega akamni yo'ldan uradi nega ahil oilamizga rahmi soladi muallim bo'lsa o'ziga unaqalar shaharda qalashib yotibdi lekin akam o'zgarmadi majruhligi ojizligidan foydalanmoqchi da endi harom deb uch kunlab ovqat yemaydigan gultuvak yasab magazinning oldiga olib chiqib sotadigan odat chiqardi peshonasini terlatib halol yashamoqchi emishlar obro'yimiz ikki pul bo'ldi dadajonim yonib ketdi oyim yig'ladi bir kun hali hali esimda kech payt qorong'u ham tushib qolgan edi akamning xonasida televizor ko'rib o'tirgandik o'zi kitob o'qib yotuvdi dadam gursillatib qadam tashlab kirib keldi mast oyoqda turolmaydigan darajada mast ehtimol bazada bitta yarimtasining tug'ilgan kunini nishonlagandir lekin ko'p ichibdi yonimdan o'ta turib boshimni siladi da akamning tepasiga borib peshonasidan o'pdi nima o'qiyapsan qissa dedi akam negadir xijolatnamo bir ohangda o'rischami nima to'g'risida ekan vijdon azobi to'g'risida yana qilyapsanmi yo'q dadajon haqiqatan ham vijdon azobi kanavalov degan bir yigit akasining ustidan prokurorga arz qilgandi arz qilishga qilib qo'yib ish kattalashib ketgach endi uni qutqarmoqchi bo'lyapti akasini qutqara olmadi qamalib ketdi endi vijdon azobiga tushib qoldi ehe shunaqa qiynalyaptiki o'zini o'ldirmoqchi bo'lib turuvdi o'qib beraymi bunaqa kitoblarni o'qimagin degandim ku boshqasidan qanoat hosil qilmasam chi qo'y bunaqa gaplaringni o'g'lim yosh bola emassan endi hayotga ko'zingni kattaroq ochib qaraydigan payting keldi yaxshisi yaxshisi kechir meni jindek ichuvdim ochig'i sen bilan gaplashay deb ichdim dadilroq bo'lib orani qilib olaylik dedimda de, o'g'lim o'zingizga aytuvdim gap poylashni yomon ko'ramanu lekin baribir eshitgim kelaveradi hozir ham shunday bo'ldi o'rnimdan qo'zg'algim kelmayapti televizorni berilib tomosha qilayotgandek o'tiraverdim ekranda ikki otliq ikki raqib qo'llarida yalang'och qilich bir birlarini quvlayapti bu yerda esa qizg'in suhbat ko'zim ekranda yu suhbatda bunaqa bemaza kitoblarni o'qib vaqt o'tkazguncha institutga kirishga tayyorgarlik ko'rsang bo'lardi o'g'lim mana o'nni yaxshi bitirding muallimlar xursand o'g'lingizda iste'dod zo'r katta olib chiqadi deyishyapti hech bo'lmasa rasm chizsang ham mayli edi rasmdan ham naf ko'p deyishadi menga chizib bergan rasmingni idoramga osib qo'yganman kirganniyam chiqqanniyam ko'zi o'shanda o'g'limning ishi desam ishonishmaydi buni katta rassomlar deyishyapti endi o'qimayman ham rasm ham chizmayman ishlayman qayerda senga bob ish qarab turgan ekan qo'g'irchoq fabrikasida bo'yoqchi kerak ekan nima qo'rqmang dada uyda o'tirib ishlayman shartnoma tuzsa bo'larkan qo'g'irchoqlarni o'zlari bu yerga keltirib berishadi bu yoqda dadam bilan akamning suhbati qizib boryapti eshitgim keladi u yoqda kino tomoshasi ham avjga chiqdi ko'rgim keladi o'ziyam chet el filmida amakivachchalar meros talashishyapti qochib borayotgan oq otlisi yosh akam tengi quvib borayotgan ko'k otlisi 35 yoshlarda bobomizdan qolgan xazina qayerga ko'milgan deydi yoshi qaysar boylik meniki deydi dahshat dahshat oq ot qoqilib ketdi yigitcha uchib tushdi yana qilichboslik boshlandi o'g'lim deyapti dadam boshini chayqab yurak bag'rim ezilib ketyapti nega biz bunday bo'lib qoldik nega meni yomon ko'rasan? Nega? keting. Menga o'xshagan savodsiz odamga ish topish oson bo'ptimi o'g'lim diplomingiz bor-ku. sotib olganman uni egasiga qaytarib bering dadajon men sizni joni dilimdan yaxshi ko'raman oyijonimni ham qo'rqaman bugun erta sizlarni qamab qo'yishadi deb kechalari uyqum qochib ketadi sizlarni qamab qo'yishsa bizning ahvolimiz nima kechadi tirik yetimlarning holidan kim xabar oladi to'g'ri men ko'p o'qidim shahrimizdagi kitobning yarmini o'qib tushirdim hisob dadajon miyamga faqat miyamga emas butun ruhimga bir tushuncha o'rnashib qolgan siz pora olasiz bu aniqoi oltin furushlik qiladi bu jinoyat ehtimol men xato qilayotgandirman ruhiy kasalga chalingandirman axir dadajonim ota onang jinoyatchi degan fikr tunu kun menga tinchlik bermasa nima qilay ayting nima qilay poklikka nima yetsin halollikka nima yetsin ertayu kech meni qiynagan narsa ana shular dadajon mayli roziman meni yo chuloqlar uyiga yoki jinnixonaga eltib tashlang chindan ham kasaldirman nega unaqaman dadajon nega ukalarimga o'xshab o'ynab kulib yashay olmayman boyligingiz bilan faxrlanib ko'kragimni kerib olmayman yeganim zahar kiyganim kafan bo'lib tuyulaveradi bilaman sizni ham oyimni ham qiynab yubordim seni kitob buzdi o'g'lim atollo muallim yo'ldan urib qo'ydi dadajon atollo isayevich pok inson men hammaning o'sha kishiday bo'lishini istayman sizni ham ham oyimni mayli o'g'lim yig'lama mening ham yig'lagim kelyapti o'zi odatim shunaqa ichsam yig'layman yetimligim esimga tushib ketadi xoru zor bo'lgan kezlarimni eslab qolaman dadajonim ishonsangiz chinakamiga yig'lab yubordi o'zi aytganidek xo'rlangan kunlarni eslayaptimi qaysar akamga achinyaptimi ma? bilmayman yig'layapti boshini chayqab chayqab yig'layapti bu yoqda qilichbozlik ham avjiga chiqib ketdi yopiray odam bolasi o'lim talvasasida hayot uchun olishganda xazinaning taqdiri hal bo'layotganda shunaqangi yovuzlashib ketadimi a amakivachchalar a bir boboning nabiralari ya yoshrog'i charchab qoldi bechora zarbni arang qaytaryapti entikyapti vujudidan sharros ter quyilyapti xazina qayerda do'q bilan so'rayapti kattasi sen vijdonsizsan deyapti holsizlanib qolgan yigitcha o'liming yaqin qoldi ayt o'lsam bir vijdon sizni boylikdan mahrum qilib o'ch olgan bo'laman o'ch qasos shirin tuyg'u undan lazzatlanaman sen bir umr gadoy bo'lib yashaysan dadam karavot yoniga shundoqqina polga cho'k tushib qo'lini akamning boshi ostidan beozorgina o'tkazdi da quchoqlab oldi yelkasi uchyapti demak yig'isi hali bosilmabdi mayli yig'lasin ilgari ham mana shunaqa ichib kelgan paytlarida ko'p yig'lardi meni goho ukam zufarni ham bag'riga bosib yig'lab to'yib to'yib yig'lagan o'g'lim zafarim zafarli ishlarimning davomchisi hamma umidim o'zingdan akang baribir odam bo'lmaydi nimaiki topgan bo'lsam xudo xohlasa hammasiga o'zing ega bo'lasan mayli prokuror bo'l mayli savdo xodimi bo'l faqat davomchim bo'lsang bas deb yuzu ko'zlarimdan ko'p o'pardi nimadandir qalbim g'ururga to'lib borayotganligini his qilib turardim hatto ishonsangiz bir marta dadam to'satdan o'lib qolsa bu boyliklarni qanday boshqarar ekanman deb ham o'ylaganman. O'ylaganman o'ylaganmanu qo'rqib ketganman Dadam yig'layapti. Yelkasi silkinib silkinib yig'layapti akbarjon bugun senga bir dardimni aytib yuragimni bo'shatib olay deyapti sen o'g'lim bo'la turib meni mol va dunyoga o'chlikda ayblaysan aslida bolaning otaga shunday deishi odobdan emas lekin nachora aslida ham shundayman pul topishni pulni pulga urishni yaxshi ko'raman kitob sening joning pul mening jonim hayotimning mazmuni nima qilay shunga o'rganib qolganman mayli hammasini aytaman senga aytib yuragimni yozib olay deb bugun ataylab ichib keldim bir mahallar men ham senga o'xshab kitobga o'chroq edim sendagi shu fazilat mendan o'tgan bo'lsa ham ajab emas otam o'ldi onam ham ertaroq olamdan ko'z yumdi essanmi ko'z yumdi deyapman deyap qishloqqa borgansan otamdan qolgan uyni ham ko'rgansan o'sha hovlida ikkita ammang bilan uchovmiz huvillab qoldik ilmga tashna edim tirikchilik ro'zg'orni boshqarish kolxoz ishi maktab qiynalardim Qiynasam ham qattiq o'qirdim ammalaringdan biri xuddi rahmatli onamga o'xshardi fojiali o'ldi fojiali o'ldi deyapman ikkovimiz poda boqardik ho'kiz suzib qornini yorib qo'ydi uning eh o'g'lim lekin qiz ammang ko'p mehribon aqlli edi akajon mayli siz o'qing odam bo'lsangiz bizga ham nafingiz tegar dedi akbarjon yaramni chakki tirnading mana endi o'zimni to'xtatolmay qoldim it azobida kechgan kunlarimni eslatib qo'yding qishlog'imizdan uch bola o'qishga otlandik oramizda ancha muncha ilmi bori men edim axir ular bilan birga o'qiganman nimaga yarashini bilardim da yo'q ular o'tdi men qolib ketdim bittasi hozir ham uyimizga kelib yuradigan shokira amaking qishda ham bolalarini olib keladi ku o'sha qulog'ing qani desa burnini ko'rsatardi dadasi fermada mudir edi boy puli ko'p gaplashib ketgan ekan men galvars bo'lsam rektorga kirib janjal qilib yuribman ikkinchi kela solib to'ppa to'g'ri bir do'stining uyiga tushgandi uning niyati oson ko'chdi eng yomoni ikkala o'rtog'im ham pul bilan o'tganini mendan yashirishmasdi hatto hao ham alam qildi yig'ladim lekin qishloqqa qaytmadim o'qishga kirmaguncha bormayman deb ahd qildim товарный degan joy bor ekan vagondan bir tonna yuk tushirib bersang uch so'm to'lashadi sakkiz o'n tonnalab yuk kunlarim bo'lardi bellarim qayishib yelkalarim ketardi eh meni nohaq ketardieo' to'g'ri pulga o'chman lekin besabab emas yil yani, o'sha institutga yana hujjat topshirdim bo'lmoqchi edim bolalikdan hayvonga ishqim tushgan molsiz yashay olmayman deb o'ylardim birinchi imtihon arafasida bir o'ringa sakkiz kishi bo'lganini eshitib qoldim puldorlar amaldorlar yeng shimarib ishga tushib ketishgan demak yana bilim xoru pul e'zozda bo'ladi ozgina jamg'armam bor edi oq tugib makamning ostidan qornimga bog'lab yurardim ish bitiradigan korchalon bir yigitning uyiga bordik shokir o'rtog'im boshlab bordi. O'tgan yili shu yigit orqali ish bitirgan ekan korchalon yoshgina mendan 3-4 yosh katta xolos lekin burganing ko'zini ko'rganga o'xshaydi. Ko'zlari chaqnab, kengybkorkapagim uchib turibdi. Dardimni aytgan edim, 5 keng yozib ko'rsatdi. 5000 mi? Kapalagim so'radim. Shunday ko'zlardan o't chaqnab ketdi. Meniki juda oz ku deb rahmi kelarmikan degan umidda ataylab yig'lamsirab gapirdim ahmoq bo'lmasam ota onamning o'lib ketganini ham gapirib beramanmi yana yozib ko'zimga yaqin keltirdi. deyapman. Tamom. Endi o'z kuchimga ishonishdan o'zga iloj yo'q Baribir yana bo'lmadi. eshityapsanmi akbarjon Bo'lmadi bo deyapman mudrama o'g'lim bu gaplarni sen uchun aytyapman. boshingni sal ko'tar qo'lim tolib ketdi Ozgina ham ichib olay yuragim yonib ketyapti dadajonim o'rnidan turib idishga mineral suv qo'ya boshladi kayfi hali tarqamaganga o'xshaydi qo'li qaltirab shisha bilan stakanni bir biriga yaqinlashtira olmayapti. bir xayolim yordamlashib yuboray ham dedim u kinoni ko'zim qiymadi negadir yosh qilichboz yigitga astoydil achinyapman bechoraning hayoti qil ustida qoldi o'zi shunaqangi yoqimtoyki kiyimlari ham o'ziga shunaqangi yarashib turibdiki qani endi shunaqangi akam bo'lsa edi degim keldi ana ochko'z amakisi surib borib qoyaga qisib qo'ydi uni chekinib bo'lmaydi endi biron tasodif bo'lmasa qutulishning ham iloji yo'q xazina qayerda aytmayman oxirgi marta so'rayapman sen gadoy bo'lib yashashga loyiqsan ayt shunaqa gaplar o'g'lim to'yib suv ichib olib davom etyapti dadajonim matematikadan yiqitishdi essizgina uchinchi imtihon edi ya işte. yo'q deyman o'zimga o'zim institutga kirmaguncha qo'ymayman pul bo'lsa pulda topaman uni xo'jalik mollari bazasiga ishchi bo'lib kirib oldim uncha muncha chayqov bilan shug'ullanishni o'rgatishdi işte. shug'cyqonin ham ustozi suyanchig'i bo'larkan o'g'limomborchimiz sadir badalovich rahnamolik qildi yo'l yo'riq o'rgatdi qo'lga tushib qoldim uch so'mlik termosni olti so'mga pullayotganimda militsiya xodimi pixini yorgan odam ekan da ertalabgacha 2000 topib kelsang protokolni yirtib tashlayman Bo'lmasa, 3 yilga ketasan dedi boradigan joyim yordam so'raydigan kimsam yo'q sadir badalovichning oyog'iga yiqildim yolvordim ustoz o'la o'lguncha xizmatingizda bo'lay dedim ming so'm foydasi yu 3 oyda qaytarish sharti bilan nihoyat so'raganimni berdi sal kun o'tmay yana bir tuzoqqa aylandim. ustozim o'rin bosarim boshqa ishga o'tyapti o'rniga seni olaman pul menga emas falonchiga bo'lmasa tasdiqdan o'tkazmaydi bir amallab uch qoldi yolg'onligini bilib turibman qaltirayman lekin qanday bo'lsa ham o'sha vazifaga ot bor o'tsam oyoqqa turib olaman o'zidan yana uch ming qarz ko'tarib o'sha zahotiyoq o'ziga qaytardim qarzim olti ming bo'ldi o'g'lim oltiming deyapman bir kechada o'zgarib ketdim institut pulga jinoyatni yopish pulga vazifaga o'tirish pulga pul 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 hamma yoqda ish faqat bilan faqapulinban o'sha kechasi qalbimda ham ongimga ham pulning surati qattiq muhrlanib qolgandek bo'ldi tomirlarim ham pul pul deb tepayotgandek edi dadam o'rnidan turib boshini silkitgancha chayqala chayqala hovliga chiqib ketdi men xayriyat kinoning qolgan qismini xayolimni bo'lmasdan tomosha qilar ekanman deb turgan edim yo'q dadajonim tezgina orqasiga qaytdi qo'lida bir shisha konyak yo'l yo'lakay tishi bilan tiqinini chiqarib kelyapti yana ichsa kerak ichsa ichar ichsa mana shunaqa shiringina bo'lib qoladi ekranda dahshat yuz berdi Amaki vachchasi yigitchaning ko'ksiga qilichning uchini Qattiq Ablah qichqirib o'rnimdan turib ketdim xayriyat dadam ham xushni yo'qotib qo'ygandek yoki ko'zi ochiq uxlayotgandek jimgina o'tirgan akam ham menga e'tibor berishmadi dadam piyolani to'ldirib konyak quydi yaralangan yigitcha qon oqayotgan ko'ksini changallab "Sen ochko'z eding deya shivirlay boshladi ochko'zlar niyatiga yetmasligi kerak endi gadoy bo'lib yashaysan yigitchaning boshi shilq etib yerga tushdi jon berdi shekilli o'rnimdan turib ketdim suv quyib ichdim dadajonim akamni tizzasiga olib bag'riga mahkam bosgancha boshini silay silay mana 30 yil bo'ldiki deya xuddi nafasi qisayotgandek to'xtab to'xtab so'zlayapti bazadan bazaga magazindan magazinga o'taman hammasiga pul kerak necha martalab ishim milisaga tushdi o'z jinoyatimni necha martalab sotib oldim bizning dunyoymiz o'zi shunaqa xohlagansoz ertasiga ya sozb dedi akam ham dadamning yuzini ohista silab qo'yib sizga juda juda rahmim kelyapti rahming kelmasin o'g'lim sizni baribir qamashadi akbarjon yuz marta aytdim ku meni ehtiyot qilishadi deb qamalsam mendan yeb yurganlar mo'may daromaddan mahrum bo'lib qolishadi keyin o'g'lim shuni ham bilib qo'y puli borni qamashmaydi uning qo'li hamisha baland gapi rost bo'lib chiqadi Kel, qo'y endi. Yaxshisi, yarashaylik, o'g'lim. Ishdan ketsangiz yarashamiz yana qora ishchi bo'lib vagondan simon tushirishimni istar ekansan da o'shanda dadajon bexavotir men, <sighs> men senlarni baxtli qilsam deyman sen qashshoq bo'lsak deysan sening ichingga atolon muallim joylashib olgan dadam chayqalib o'rnidan turdi da yarimlab qolgan konyak shishasini olib ishlab yerga urdi tupurdi tepindi so'ng gursillatib qadam tashlab hovliga chiqib ketdi o'sha yoqqa chiqqandan keyin ham uning bir ikki bor tupurganini eshitdim o'g'riboshlar deb oyijonimning qadrdon dugonalarini haqorat qilgan akamning orqasidan chiqib uni atollo muallim bilan birga ko'rib mana qancha xotiralarga berilib ketdim aslida akam nohaq buni o'zingiz ham ko'rib turibsiz lekin nima qilaylik majruh dadam aytganiday vaqt soati kelib tushunib ham qolar orqamga qaytdim oyijonimning dugonalari fotiha o'qishib o'rinlaridan turishdi qo'zg'alishlari bilan hovlini yana doimiy mast qilib dilni erkalatadigan xushbo'y atir upalar hidi qopladi qani endi tong otguncha bu hidlar tarqalmay hovlimizda turib bersa to'yib to'yib hidlasang barno xolam bilan tog'amning xotini fotima kelnoyim ham endi biz ham boraylik ko'pam kuyunavermang erlarimiz sizlarni deb zir yugurib yurishibdi xudo xohlasa hammasi joyiga tushib ketadi deb o'rinlaridan turishdi oyijonim ularni jimgina kuzatdi bolalarim ovqatsiz o'tirgandir biroz turib yana chiqarman deb lutfi xolam ham chiqib ketdi hovli jimjit bo'lib qoldi qiziq shu kungacha hovlimizning kattaligi va qorong'i tushganda vahimali bo'lishini sezmagan ekanman hozir shu paytda nazarimda yutib yuboraman deyayotgandek dod devorgim kelyapti qaysi burchakka qaramay tavba qora vahima og'zini ochib turgandek hovlidagi jamiki chiroqlarni yoqib yubordim atrof charog'on bo'lib ketdi vahima chekinmadi endi daraxtlarning ola chalpoq soyasi bilan aralashib dahshatli ko'zlarini menga faqat menga tikib turgandek yutadi hozir yutib yuboradi yugurib uyga televizor qo'yilgan xonaga kirib keldi xonagaimdoim yana telefon yonida o'tiribdi bozorvoy amakim keldi odatdagidek gunohkorona kulimsirab turibdi hamisha shunaqa u qiziqroq bir gap eshitgandek yoki o'sha gapni o'zi aytmoqchidek kulimsirab turadi dilimiz u dadamdan kam sevmaymiz uni yigirma yildan buyon biz bilan birga ro'zg'or ikir chikirlari bozor o'char uylarning remonti soliqlarni to'lash alla kimlardagi qarzlarimizni undirish hamma hammasi -ham uning bo'ynida ukalarimni bog'chaga olib borgan biron sabab bilan dadajonimni maktabga chaqirishsa o'rniga borgan meni ham ukalarimni ham ko'tarib katta qildi u hali hali esimda kechqurunlari bizni ot bo'lib mindirardi goho <töly> televizor tugaguncha yelkasidan tushmasdim minib turib tomosha ko'rishni yaxshi ko'rardim bormisiz bozorvoy ginahonlik bilan dedi oyjonim. qayerlarda yuribsiz amakim "Ey, so'ramang degandek bosh chayqab ayvonga o'tirdi ko'kragini keng ochib terlab ketgan bo'lsa kerak yelpindi bay bay havo yomon dimladi-ku, lekin dimlagani ham yaxshi meva shirin bo'ladi hoy gapirsangizchi qayoqlarda yuribsiz xafa bo'lgandek dedi oyijonim e kelin oyijon qayoqlarda yurardim militsiyadan kelyapman nima gap o'zi o'sha o'zingiz eshitgan yap. gap tushuntiribroq gapirsangizchi, hammalaring uzoq yuluq gap qilasizlar tavba nahotki haligacha eshitmagan bo'lsangiz o'z yog'imga o'zim qovurilib o'tiribman qulog'imga gap kiradimi qo'rqmang xudo xohlasa hammasi joyida bo'ladiganga o'xshaydi hoy zufarjon obbo kun bo'yi televizor ko'rganing ko'rgan ekan da ehtiyot bo'l ekrani peshanangga yopishib qolmasin tag'in suv deyapman bir shisha suv ochiq kelinoyi tashvishlanadigan joy yo'q saidjon akamlarning militsiya bilan birinchi bor to'qnashuvi emas hamisha qutulib chiqqanlar bekorga mana bu o'g'limning otini zafarjon qo'ymaganlar ku axir zafar obbo o'g'lim sen ham mening bolalarimga o'xshab gap poylashni yaxshi ko'rasan shekilli ko'chaga chiqib bir o'ynab kelmaysanmi hoy gapni bo'ladiganini aytsangiz chinakamiga jerkib berdi oyijonim qisqasi qo'rqmang direktorlariyu akamning yog'li palovini yegan jo'ralarning hammasi paytavasiga qurt tushib zir yugurib yurishibdi saidjon akamga bir gap bo'lsa bormi direktorning ham oyog'i osmondan bo'ladi da lekin direktor zo'r odam chinor ancha muncha arra yiqitolmaydi uni nima bo'pti o'zi deyapman bay bay zufar suvni chogimda istib keldingmi deyman iliqligini qara boshqasini och gap shu akam ozgina pul olibdilar Ko'p ham ozgina emasdir 8000 ming deyishyapti bor yo'g'i shumi obbo eshitibsiz-ku, tag'in so'raysiz a fakturasiz ya'ni bizning tilimiz bilan aytadigan bo'lsak le mollar masalasi ham bor bunga direktor javob berishi kerak ku biz ham shuni aytyapmiz da asosiy javobgarlik xudo xohlasa direktorning bo'ynida Kennoyjon, ertalabdan buyon it qo'ygan soqovdek men ham yugurib yuribman saidjon akam xotamtoy kishida. hazil huzul bilan ko'p narsa berib qo'ygan ekanlar yugurib yelib shularni Ishonarli joyga olib bordingizmi axir Qo'rqmang. zufar suv deyapman o'zimning eski mijozlarim ehtiyotkor odamlar volganiyam tinchitdim nima qoshlari allanechuk chimirlib ketdi oyijonimning sotdingizmi nega sotar ekanman shishasi bilan ko'tarib suv ichib oldi amakim sizlardan ruxsatsiz a hech qachon lekin ken oyijon bazaning oddiy bir qorovulida volga bo'ladi yu bazaning omborchisida bo'lmasligiga kim ishonadi hech kim aylanib kelib gap yana sizlarga tegadi yaxshisi volga ko'zdan nariroq turgani maqul sizlarga gap tegmasin deb shunday qildim qo'rqmang joyli odamlarnikiga mol topish bir mashaqqat mashaqqat uni saqlash un shunday zamon qildimtaglijoyamlarniiga berkitdimbir bozorvoy amakimning aytishicha to'xtamay yuguribdi yuguraverib oyoqdan qolibdi kech bo'lganiga qaramay orqalaridan poylab borib dadamni qaysi tuman militsiyasi olib ketgani olib borgach qaysi xonaga qamaganlarigacha aniqlabdi u hatto navbatda turgan militsiya xodimining ism familiyasigacha bilib kelibdi kechroq kelishsa qarindoshlaridan birini oldiga kiritaman ovqat olib kelishsin ovqat bahonasida kirish osonroq bo'ladi debdi tanish milisa albatta tekinga emas ekan o'sha jonidan kechib yaxshilik qilmoqchi bo'lgan militsionerga nimadir berish kerak ekan oyijonim xursand bo'ldi bering iloji boricha ko'proq bering o'sha odam keyinchalik bizga yana as qotib qolishi mumkin dedi bu gaplarni aytayotganda bechora oyijonimning yuzlari gul gul yashnab ko'zlaridagi g'amu tashvish chekinib umid ishonch porlagandek bo'ldi xolamni chaqirib chiqdik dimlamaga unnashdi bozorvoy bir narsa so'rasam ochiq aytasizmi to'satdan gap boshladi oyijonim xizmatingizga hamisha tayyorman bozorvoy amakim katta kaftini ko'ksiga qo'yib xiyol egildi bugalter ayol haqida o'sha ko'zing o'yilgur bilan dadasining aloqasi hali ham bormi endi bozorvoy amakim menga g'alati bir qarash qilib qo'ydi turib ketsang chi demoqchi bo'ldi shekilli turib bo'pman nega endi dadamga tegishli gapni tinglamas ekanman gapiravering dedi oyijonim zafardan yashiradigan gapim yo'q kinoye... bu shumtaka hammasini Endi kenoyi chaynalmang Bu buxgalter bo'lgandan keyin bir biriga ish tushib turadi da yo'q men anavi tomonini aytayapman. Uyog'idan xabarim yo'q bilasiz endi kenoyjon bilsam bilmasam hozir bu gaplarning mavridi emas hammamizning hayotimiz xudo ko'rsatmasin qil ustida turibdi yu rashkka balo bormi o'zi kenoyjon hamma ayollar ham shunaqa bo'ladimi deyman besh minut kech qolsam lutfingiz ham qayerda qolding deb hovlini boshiga ko'taradi bolalardan uyalsa chi kenoyjon qo'ying bu gaplarni o'sha megachin shu balolarga giriftor qilib qo'ydimi deymanda de. oyijonim xo'rsindi akangiz ikki uch yildan buyon menga sir aytmay qo'ygan pulini ham ko'rsatmaydi kiyimlardan ko'pincha begona atirning hidi kelib qoladi unaqa atirni biz ishlatmaymiz mayli menga desa o'sha olifta bilan qo'shmozor bo'lsin lekin bozorvoy o'zingiz o'ylang bir yo'la ikki balo tiqilib keldi buni daf qilish uchun oz pul kerakmi o'zi ochiqda bo'lsa ham go'rga edi tinchitardi akangizning qo'l oyog'ini bog'lab qo'yishdi uncha muncha to'plaganini o'sha ayolnikiga berkitganmikan deymanda də. da puldan tashvishlanmanglar xudo xohlasa qarab turmaymiz e bozorvoy oyijonim umidsiz qo'l siltadi bu janjalda sizniki urvoq ham bo'lmaydi olishuv katta bo'ladiganga o'xshaydi oyijonim to ovqat pishguncha dadangning oldiga o'zim boraman deb turgandi ovqat suzilayotganda to'satdan aynib qoldi voylutfixon qo'l oyog'imda jon yo'q yetolmayman dedi shunday dedi yu piqillab yig'lab yubordi bozorvoy amakim ikkovimiz jo'nadik dadam qamalgan melisaxona uzoq emas avtobusda borilsa bor yo'g'i besh bekatgina ekan xolos xayriyat deb o'yladim kerak bo'lsa tez tez kelib turaman endi negadir o'pkam to'lib ketdi dadajonimga qanday ro'para bo'laman nima deb ko'ngil so'rayman umuman biron narsa so'rash mumkinmikan o'zi melisaxona zinasidan ko'tarilayotganda ko'z yoshlarimni obdon artib o'zimni ham xiyla bosib oldim lekin bu holatim vaqtincha ekan ichkariga qadam bosishim bilan butun vujudimda o'zimga haligacha begona bo'lgan ilgari hech his qilmagan g'alati bir qaltiroq turdi bo'shashib ketdim ishimiz o'ngidan keldi navbatda turgan melisa ham mahallamiz turob aka ekan uyi maktabning yonida qizi men bilan o'qiydi o'g'li akam bilan o'rtoq ustaxonasiga tez tez kelib qo'g'irchoq gultuvak yasagan paytlari ham bo'ladi xotini mashinachi goho ning buyurtmalarini bajarib turadi turbaka bizdan gap so'ramadi demak butun voqeadan xabardor labini tishlab "Ey attang degandek boshini sarak sarak qildi bolalarga jabr bo'libdi da dedi bozorvoy akamga yuzlanib nimasini aytasiz deb fikrga qo'shildi amakim ham ota ham onaya yana bosh chayqadi turib aka Aslida ku qonun bo'yicha tergov tugaguncha oldiga qo'yish mumkin emas a lekin nima qilamiz odamgarchilik ham bor-ku bu dunyoda Bozorvoy cho'ntagingni kavlama, xafa qilaman. turob aka xafa qilaman degan so'zlarni xuddi peshonangdan otib tashlayman degandek dig bir ohangda aytdi bozorvoy amakim chindan ham shimning cho'ntagiga tez tez qo'l suqib oyim berib yuborgan pulni paypaslab paypaslab paypasla, qo'yayotgan ekan beraymi bermaymi deb ikkilanib ikkilanayotuvdi shekilli qani yurchi turob aka menga yuzlandi oting zafar edi shekilli lekin uzoq o'tirmaysan menga gap tegib qoladi ishdan olib tashlashlari ham mumkin qonun taqiqlaydi bunaqa uchrashuvni temir panjarali eshikdan kirdik ichkari nim qorong'u dadam bechora yolg'iz o'zi yog'och karavotda osmonga qarab yotgan ekan sakrab turib ketdi dadajon ye ye dedi dadam kutmagan ekan shekilli hayron bo'lib ko'ksiga boshimni qo'yib quchoqladim ich İç ichimdan yana yig'i keldi bu gal ko'z yoshlarim tomirlarimdan oqib chiqayaptimi butun borlig'im zirqirab og'riyotgandek bo'ldi bas bas dedi dadajonim boshimni silab dadajon deyman o'zimni tutolmay kishi bunaqangi paytda gapni nimadan boshlashni bilmas ekan yog'och karavotga yonma yon o'tirib anchagacha gap boshlolmadik hammasi tushunarli ku nimani ham so'rayman yarani tirnashning nima hojati bor shunaqa gaplar dedi nihoyat dadam yelkamdan mahkam siqarkan chuqur xo'rsinib ko'ppam tashvishlanavermanglar bir ikki kundan keyin chiqib ketsam kerak ortiqcha shov shuv ko'tarib yurmanglar hamma yurmanglareshib bo'pti dedim o'pkam to'lib odamlar o'zi shunaqa birga o'nni qo'shishni yaxshi ko'rishadi qalay aytaymi aytmaymi oyijonim hamma gapni ayt deb tayinlagan maslahat bersin kimlarga uchrashaylik sarfu xarajat qanaqa bo'ladi barchasini so'ra qulog'ingga qo'rg'oshindek quyib kel degan lekin shu paytda dada oyimni ham qo'lga tushirishdi dedim sekingina nima dadajonim tok urgandek bir sakrab tushdi işte. tilla sotib olayotgan ekan ih dadam meni itarib o'rnidan turib ketdi keyin qolida zargarlik buyumlari ham bor ekan oyim boyniga olmabdi lagmopazning uyidan tortib hovlimizda bo'lgan tintuvgacha tog'am kelib yo'l o'rgatganigacha tintuvda olib ketilgan pul uzayomlar akamning aravachasidan olingan tilla tangalargacha hamma hammasini aytdim Dadam jimgina o'tirar aytayotgan gaplarimning unga aloqasi yo'qdek hatto kiprik ham qoqmasdi tilla dedingmi to'satdan uyqudan uyg'ongandek shoshilib so'radi dadam ha ellik ikkita hammasi so'rkavoy ekan tavba shu akang minib yurgan aravachada ya obbo onangey obbo oqxonim ey mendan berkitib qiladi u shuncha tillasi bo'la turib menga aytmagani qiziq mana endi bunisi ham meni boshimga balo bo'ladi boshqa hech narsa topishmadimi yo'q kapitan dedingmi ha otini jo'ra usmonovich do'ngmi ha dadajonim jim bo'lib o'yga toldi o'ylari og'ir qo'rqinchli bo'lsa kerak burun kataklari kengayib yuzlarida reza reza ter ko'rinib lampochkaning xira nurida yiltiray boshladi dadam turgan gap qiynalyapti hozir qanday qilsam yordamim tegadi yo'q la'nat bo'lsin o'sha boyliklarga mayli hammasini olishsin faqat dadajonim bilan oyjonimni tinch qo'yishsa bas mayli och bo'laylik mayli atovlo muallimning o'g'illariga o'xshab yamoq ko'ylak kiyaylik faqat o'sha bolalarga o'xshab kechqurunlari ota onamizni yonida erkalanib o'tirsak bas yo'q yo'q pulsiz yashab bo'lmaydi bu dunyoda pulsizning qo'li kalta rangi siniq ovozi xasta bo'ladi bu qiyinchiliklar vaqtinchalik ozgina chidasak bas yana hammasi iziga tushib ketadi pul bilan qonun jinoyat bilan qonunshunoslar o'rtasida o'yin boshlanyapti ha o'yin shunchaki o'yin xolos bu o'yinda katta katta pullar tikiladi kim xushyor bo'lsa boylik o'shaning qo'liga o'tadi dadajonim xushyor, bo'sh kelmaydi. dadam o'rnidan turib ketdi g'alati ovoz chiqarib kula boshladi Eh, xonada gir aylanyapti devorlarni mushlayapti, yog'och karavotni tepayapti tutqanoq tutib qoldi shekilli ko'zlari ilgari men hech ko'rmagan darajada olayib ketdi yuzlaridan sharillab ter quyila boshladi Dadajon, <laughs> zayomlarni olib <olup> ketishdi degin. <laughs> dadazayomlarni olibketdi Dadajon, yig'layaptimi kulyaptimi bilib bo'lmaydi nima qilsam ekan? qanday qilsam mehribonimning tutqanog'i ekan. eshik sharoqlab ochildi Topponchidan otilgan o'qdek qattiq ovoz eshitildi uchrashuv tugadi dadam xona o'rtasida to'xtab menga tikilib qoldi labida kulgu qotib qolgandek qal bejo qalbi va miyasida kechayotgan ming xil o'y shu bejo ko'zlarida akslanib turibdi dadajonim canım... turiditog'anga ayt bir ilojini topib menga ro'paro bo'linoyig tayinla bu kechadan <tüksiyon> qolmay muhammedovga ukalaringni o'pib qo'y akang qalay yaxshi xafa qilmanglar uni xo'p ke endi bir achomlashaylik oyingni yolg'iz qo'yma yuragi kasal he oltinning ishqi tushmay o'lsin tergovga o'intergovga birga bor bo'lgan gapni menga yetkazib turasan ayt hech narsani bo'yniga olmay tursin iloji bo'lsa kasalxonaga yotsa yaxshi ungacha o'zim chiqaman albatta chiqaman yig'lab yig'lab xayrlashdik bob qaytishimizni kutib ukalarim ham uxlamay o'tirishgan ekan chopqillashib kelib xuddi dadamning o'zi kelgandek bo'ynimga osilishdi qo'rqoq pochcham kelibdi ayvonda oyijonim bilan suhbatlashib o'tirishgan ekan o'shalarning oldiga o'tdim saidjon akamning oldiga zafarjon kirdi axborot berib ketdi amakim begonaga mumkin emas emish o'zimizning turobjon navbatchi ekan ishning o'ngidan kelganini qarang mang omonatingizni olmadi cho'ntagingdan qo'lingni chiqarsang xafa qilaman deydi halol yigitda shuning uchun ham o'smadi u dadamning oldiga qanday kirganim qanday ko'rishganimiz nimalar to'g'risida so'zlashganimizni xotiramda qolganicha aytdim kayfiyati qalay shoshilib so'radi yaxshi dedim oyimdimrangi ro'yi yomon edi lekin shunday deb ayta olmayman. oyimning o'zi qay holatdayu yana dadamning ham dardini qo'shaymi qo'shmayman ukalarim og'zimni poylab poylabygvoy deb turishibdi ularga dadamni tutqanoq tutib qoldi deb aytib bo'larmidi de? yaxshi dedim quvnoq bir ovozda xonasiga televizor ham qo'yib berishibdi xayriyat deb yuborishdi ukam bilan singlim pochcham milisaxona oldida ajralganimizdan buyon bekor o'tirmagan ekan oyim bilan aloqada bo'lgan zargarlarnikiga borib yoqutxonning ishi militsiyaga tushib qoldi o'zlaringni ehtiyot qilinglar deb tayinlabdi zargarlar ham o'z navbatida yoqutxonga ayting qattiq tursin og'zidan gullab qo'ymasin mayli barcha xarajat bizning bo'ynimizga deyishibdi pochcham qochib yuribdi desam mana shunaqa ishlar qilib yurgan ekan pochcham ketgach oyijonim qani tez bo'l bir ikki joyga borib kelamiz deb turib oldi kech bo'ldi uyqum kelyapti deyishim kerak edi aytolmadim chunki ota onamning umidlari hozircha mendan shu g'urur uyqumni haydab charchoqni ham yenggandek bo'ldi tog'am to'g'ri aytadi hamma narsa shu kecha hal bo'ladi orqasidan jimgina ergashdim kimnikiga boryapmiz deb so'ramadim ham baribir emasmi foydasi tegsa bo'ldi da ham mahallamiz sadir badalovichning baland darvozasi yonida to'xtadik demak ishni shundan boshlar ekanmiz Yaxshi. avvalo shuning uchun ham yaxshiki dadajonim hozir egallab turgan lavozimini shu amakimizdan sotib olgan. olgan, Qanchaga bilmayman, lekin shundan olgan. undan keyin yana shuning uchun ham yaxshiki uni har bayramda qimmatbaho sovg'alar bilan yo'qlab turganmiz eshiklari ochiq ekan qo'ng'iroq chalmasdan kirib bordik ilgari ham aytganman mahallamizda o'nta dang'illama hovli bo'lsa eng alosi shularniki ye iye yoqutxon jonginam qanday shamol uchirdi qadamlariga hasanot xush kepdilar deb bir arava keladigan qo'mondon xolam quchog'ini keng yozib qarshiladi garchi 1-2 soat avval ko'rishgan bo'lsalar da yana bag'riga oldi Oyjonim uning keng quchog'ida yo'q bo'lib ketdi iye iye, mana bu o'g'limni qarang kel seni ham bir achomlab qo'yay qani yuqoriga xonim Sadr akangiz bilan hozirgina sizlarning gaplashib o'tirgan edik jabr bo'ldi deb g'amu tashvishlarga botib o'tiruvdik er xotin ikkovlari kunga betgay solingan katta bahavo ustunlarga o'ymakor naqsh berilgan ayvonda yon boshlab rangli televizor tomosha qilib o'tirishgan ekan xizmatkor ayol ichkaridan atlas kimxob ko'rpachalar chiqarib bizga ham to'shab boshimizga parqu bolishlar qo'yib berdi bu xonadonga ilgari ham ko'p kelganman uchta qizlari bor uchhovlariyam yosh yosh turmushga chiqib ketishgan bu qizlarni kelin qilaman deb talashib shahrimizning ne ne kazo kazolari naqd bo'lmasa pichoqbozlik qilishga ham borib yetishgan Ay, oyijonimning aytishicha qo'mondon xolam har bir qiziga ellik ming so'mlikdan tilla buyumlar sovg'a qilgan yakkayu yolg'iz o'g'illari nasimbek akam hozir moskvada o'qiydi iloyo tekshiruvchilarga insof bersin kulimsirab fotiha o'qidi qo'mondon xolam men yonboshlab yotgan sadir badalovichga zimdan nazar tashladim u biz kelganda negadir o'rnidan qo'zg'almadi fotiha ham o'qimadi bir narsalar haqida o'ylanib yotganga o'xshaydi ikkovlarning poyma poy kalishdek bir birlariga nomunosibligini qarang xotini bir arava o'zi esa yopiray shunaqa ozg'in shunaqa qotma va yana nimjon hamki puf desangiz uchib ketadigandek nahotki ikki yuzi sakson tochkasi bo'lgan shahar savdo bo'limi rahbarligiga savlatliroq odam topilmagan bo'lsa lekin hay hay qarashlari shunaqa o'tkir ko'zlarida gipnozchianiki singari odamning hushini olib esankiratib qo'yadigan nur borga o'xshaydi hali yalt etib qaraganimda o'sha nur ko'zimga urgandek bo'ldi darrov teskari qarab oldim sadir badalovich shoshmasdan chordina qurib par yostiqlardan birini bag'riga bosdi obbo yoqutxonay chatoq bo'pti ku a dedi nihoyat tilga kirib nazarimda ovozda achinish rahm shavqatdan ko'ra tana e'tiroz ohanglari ko'proq edi oyijonim xo'rsinib qo'ydi saidjon hushyor yigit edi ku Mayli, bo'lari bo'pti endi. bu dunyoda o'limning iloji yo'q xolos sadir botalovich bag'ridagi yostiqni olib o'ng tomonga qo'ydi da suyanib xo'roznikidek ingichka oyoqlarini rosmina uzatib oldi. Bu o'g'limizning oti nima edi? edi-ya. Ha, Zafarjon Zafarjon, oshxonaga kirgin. ong televizor qo'yib beradi birgalashib tomosha qilasizlar kattalarning gapiga aralashma yoshsan hali